mamlakat taraqqiyoti, aholi hayot sifati, yo'l xo'jaligi sohasiga ushbu tizimning samarali faoliyat ko'rsatishiga uzviy bog'liq. Bu borada amalga oshirilayotgan ko'lamli sa'y-harakatlar, ro'yobga chiqarilayotgan ko'plab loyihalar natijasida zamonaviy obyektlar qad rostlamoqda. Yo'l transport infratuzilmasi rivojlanmoqda. Navbatdagi lavhamiz Qashqadaryo viloyatida yangi yo'llar barpo etish, mavjudlarni xalqaro darajaga yetkazish borasidagi ishlar haqida. Avtomobillar mamlakatimizning ijtimoiy-iqtisodiy hayotida muhim o'rin tutadi. Yurtimizda yuklarning qariyb 85%, yo'lovchilarning 90% avtomobil yo'llari orqali tashilayotgani ham ushbu tarmoqning ahamiyatidan dalolat beradi. Shu bois zamonaviy transport kommunikatsiya tarmog'ini yanada rivojlantirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Qashqadaryo viloyatida ham yo'l transport infratuzilmasini shakllantirish, yangi yo'llar barpo etish, mavjudlarni xalqaro darajaga yetkazish borasidagi ishlar ko'lami yildan yilga kengayib bormoqda. Viloyatda 425 km xalqaro, 890 km davlat, 2112 km viloyat ahamiyatidagi, 15020 km hududiy ichki xo'jalik yo'llari mavjud. Ayni paytda umum foydalanishda bo'lgan avtomobil yo'llarini ta'mirlash, yo'l qurilishida zamonaviy ilg'or texnologiyalarni joriy etish borasida istiqbolli loyihalar amalga oshirilmoqda. 2017 yilga prezidentimizning qarori bilan 336 km yo'l ta'mirlanib, bu maqsadlarga 32 milliard so'm ajratilgan edi. Mana shu 32 milliard so'mni 15.7 milliarddan Respublika yo'l jamg'armasidan 16.6 milliardni mahalliy byudjetlardan. Mana shu kungacha mana shu mablag'lar 31 milliardga o'zlashtirilib, 171 km ichki xo'jalik yo'llar ta'mirdan chiqarildi. Davlatimiz rahbarining joriy yil 14-fevraldagi 2017-2018 yillarda mintaqaviy yo'llarni rivojlantirish dasturi to'g'risidagi qaroriga asosan viloyatda 57.2 kilometrlik umum foydalanuvdagi xalqaro va davlat ahamiyatidagi yo'llarda qurish va rekonstruksiya ishlari olib borilmoqda. Ayni kunga qadar 56 kilometr avtomobil yo'llari qayta qurilib, foydalanishga topshirildi. Buning uchun 66.4 milliard so'm mablag' sarflandi. Manzilli dasturga ko'ra 25 milliard so'm mablag' hisobiga 370.4 kilometr mintaqaviy yo'llar ta'mirlandi. Yo'llarni qurish va ta'mirlashda uning sifat darajasini oshirishga, chidamlilik va mustahkamligini ta'minlashga, yo'llarni xizmat qilish darajasini uzaytirishga jiddiy ahamiyat qaratilyapti. Hozirgi qurilayotgan yo'llarimiz asosan og'ir yuk mashinalariga mo'ljallab, zamonaviy avtotransport vositalarini o'tkazishga mo'ljallanib qurilmoqda. Oldingi yo'llarimiz 6 tonna yuk ko'tarishga mo'ljallangan, hozirgi kunda 13 tonnaga qayta yuk ko'tarish qobiliyatiga qilib qurilmoqda. Bunda asosan 3 qatlam asfalt beton yotqizilmoqda. Qoraytirilgan shebin va yirik donali va mayda donali asfalt beton qoplamalar qurilmoqda. Ayni paytda Olmaota, Bishkek, Toshkent, Termiz, Huzor, Chimkogdala, Qarshi, Shahrisabz, Huzor, Nukus, Binao kabi xalqaro hamda davlat ahamiyatidagi avtomobil yo'llarida Shahrisabz shahar ko'chalarida mukammal ta'mirlash ishlari olib borilyapti. Qarshi shahrida yo'l transport infratuzilmasini tubdan yaxshilash maqsadida shaharni aylanib o'tadigan uzunligi 56 km bo'lgan halqa yo'li qurilishi davom etmoqda. Temir yo'l va avtomobil yo'llari daryolar kesishadigan nuqtalarida 6 ta zamonaviy yo'l o'tkazgich va ko'priklar bunyod etildi. Ayni paytda aylanma yo'lning birinchi bosqichi qurib bitkazildi. 29 kilometrlik ushbu yo'l og'irligi 13 tonna bo'lgan yuk mashinalarini ko'tarishga mo'ljallangan holda mustahkamligi ta'minlandi. Bundan tashqari, Qarshi shahrining ichki yo'llarini qurish va ta'mirlash ishlariga alohida e'tibor qaratilmoqda. Joriy yilning 11 oyi davomida 13.5 kilometr ichki yo'llarga asfalt yotqizildi. Ayni paytda shaharning nosoz holatga kelib qolgan Navoiy ko'chasi kengaytirilib, bu yerda ikki tomonlama 4 tasmali yo'l bunyod etilmoqda.